Dorilaringizni vaqtida iching. Operatsiyangizga albatta pul topamiz. Axir sizni manday o'g'lingiz bor, oyijon. Ko'zingga qarasang bo'lmaydimi? G'ilaymi? O'zingchi, katta xolangni hovlisimi bu? Xohlaganingcha ovqat yeb yuradigan. Hozir shu bilan boshingga solaman. Ey, kasal ekansan u san. Ahmoq, suhbatga shunaqa kiramanmi endi? Voy. Sen hammasini udalaysan, oying uchun. Kechirasiz, bitta ahmoq deb. Oho, Xo'tlanch xonim o'zlari-yu, ishxonada ham xuddi hayotdagidek mehribonsiz deb umid qilaman. Manam Ish tajribangiz? 2 yil. Nimaga ishdan bo'shadingiz? Men bo'shamadim. Kompaniya yopilib ketdi. Qaqqa borsam muammo orttiraman deng. Voy, nimaga ekan? Men yopmadim, o'zi yopilib ketdi. Ahamiyatsiz. Siz ishga qabul qilindingiz faqat ikkita shart bilan. Birinchisi, ertalabki uchun meni kechirasiz. Ikkinchisi, har kuni obedda menga bittadan Xo'tlanch olib kelib turasiz. Kelishdik. Bir kechaga qiz topish shunchalik qiyinmi? U shunchaki ota-onamni oldida sevgan qizimni rolini o'ynab bersa bo'ldi. Yasmin ham o'sha yerda bo'larkan. Nech pul desa ham beraman. Oyijon, nech pul desa ham beraman dedim, ha? 70 million. 70 million. Ota-onamni oldirasan mani, Bilaman, bilaman, xotining bo'lib berishim kerak. lekin ko'rinishing. Unisidan xavotir olma. Kedirem bu akşam, kedirem gülüm. Bilirem gülümüzün solacak sensiz. Ketdikmi? A, Ilyos, bu yoqqa. a, darhaqiqat. Voy, mamani nimaga ovolding? Mani qornim tez ochadi. Bu mani perekusim. Mani uyimda och qolmassan. Bunisi endi kim bo'ldi? Jilmay. Anchadan beri tanishmisizlar? Ha? O'g'lim, qizimiz xazina olib kelibsiz-u. O'g'lim sizga yoqadimi? Haligi Haligi? Haligi bo'lsa bir oydan keyin to'y. Nima? Nima qilamiz kutib? Keyingi hafta qilib yuboraylik. Bo'pti. Ixtiyor o'zinglar. Buncha go'sht nima bo'ladi? Voy, uzunmi? Yoqdimi? San! Ey, baqirma. Sekin, Sen sekin. jinnimisan? Bir haftadan keyin to'ymush. Bunaqaga kelishmagandik. Hormanglar. Voy, nikoh uzugimi? A, endi uzusiz kelin kelinmi, oyi? To'ppa to'g'ri. Qani, ol, taqib qo'y. Uzu Bo'la qol. Ta ta Ha, taq, taq, bo'la qol. Tirjay sevdi, Tirjay. Onasi? Labay. O onasi. To'yxonani gaplashdim. Hozir o'sha yoqqa boraman. Voy, sal shoshib qo'yibsiz-da, ada. Hech Nima shoshmadim-da. deysan? Nimaga shoshib qo'yadi? To'y bo'ladi, tushundingmi? Shoshmang dadasi, men ham siz bilan. Asallarim, bir-biringlarga o'ziga ko'z qo'ygandek yarashib turibsizlar, shakarlarim. Bo'ldi, bo'ldi. Jonim og'riyapti, bo'ldi. Bunaqaga kelishmagandik-ku. Xo'p, bir oydan keyin qorni yorib qoladi, keyin boshi yoriydi, iching ketib qoladi. Biror narsa o'ylab topamiz. Bu ketishda man seni 200 million qo'shib beraman. o'ldirib qo'ymasam bo'ldi. Nimani qidiryapsan? Man buni ichidagisini. Qani? Man qatdan bilaman. Poyloqchimanmi? Mani qornim ochsa jahlim chiqadi. Balki jahling chiqsa qorning ochar. Menga qara. Boyguncha bo'yini o'stirsang bo'lmasmidi? Pakana. Befarosat. Chiqish naryoqda. Ey, bilaman. Nimadir bir-biriga to'g'ri kelmayapti. Mahmud, Ilyosni sevgan qizi Sevdini yaxshilab o'rgan. U haqida hammasini bilishni xohlayman. Hey! Zerikib ketdingmi? Asabga o'ynash qalay bo'larkan, er janoblari? Ilyos, urushib qoldinglarmi? O, mashinani qirmoqchimidingiz? Gelikka necha pul turishini bilasanmi o'zi? Hechqisi yo'q. Mashina topiladi. Lekin bizani muhabbatimiz... Bolalar bog'chasi. Ey, Ey, yosh bola bo'lmagin. Unda o'zing ham o'yiningni tezroq tugat. Ber. Ol. Bor. Sevda haqida hamma ma'lumotlarni o'rgandim. Oddiy kambag'al qiz, onasi esa betob. Qanaqa qilib tanishishibdi? Ilyos mashinada urib ketishiga sal qopti. Keyin nima? Rahmi kelgandan uylanishga qaror qilibdimi? Bilmadim. Menimcha boshqa sabablari ham bor. Bu o'yinda qoidalarni men yarataman. Nimaga ekan? Chunki shu uchun pulingni olasan. Senga o'xshagan boylarni yomon ko'raman. Nega ekan? Chunki sanlar hamma narsani pulga sotib olish mumkin deb o'ylaysanlar. Sanlarni adajonlaring tayyor bizneslar ochib qo'yishgan. Shunchaki yashab bersanglar bo'ldi. A bizga o'xshagan odamlar sanlarni cho'ntaginglar qapayishi uchun bir oy tinimsiz ishlaymiz. Agar bizadagi odamlar bo'lmaganda, sanlar hayotda boyimasdilaring. Ishchi ishga 5 daqiqa kech qolsa, oyligidan ushlab qolishni bilasanlar. A lekin 1 soat kech ketsa, 1 so'm ham qo'shib bermaysanlar. Hamma deb gapirma. 5 barmoq baravar emas. San menga barmog'i gapirma. Hech ertalab 5 dagi quyoshni ko'rganmisan? Yo'q, ko'rishni ham xohlamayman. Dadam esa har kuni ko'radi. Boylar o'zidan o'zi boy bo'lib qolmaydi. Boylikni tagida qanchadan-qancha tavakkal, qanchadan-qancha bedor tunlar borligini bilasanmi? 100 ming dollaring bo'lganda nima qilgan bo'larding? Uy olardim. Dadam esa o'zi yashab turgan uyini biznesi uchun sotgan. Balki farqimiz shundadir, Sevdi? Tushunmadim. Tushunishing uchun dadamlardek insonlarni aqli kerak. Endi sanlardagi fikrlashimiz kerak-ya. Hoy! Xotlanchini olib Yeb ket. qo'y, ko'p chiravording, quvvat bo'ladi. Shoh? Aman seni eslamasam, sen meni hayotda eslamaysan. Ixchamdi. Kinodan kech kelganimizda oying ikkalamizni ham urishib berganlari esingdami? Yotib qolmabsizlar deydiganlarichi. Yotib qolmabsanlar-de. Ilyos, sen meni kuzatib yuribsanmi? Kim bu kastim shim? Rahbarim. Turmush o'rtog'iman. Sevdi. Gaplari rostmi? Ha. Yo'q, tushuntirib beraman, shoh. Yana bitta qoida. Qoidalaringni-chi? Pul kerakmi? O'yin tugaguncha meni begim deysan. Kinodan kech kelganimizda oying ikkalamizni ham urishib berganlari esingdami? Yotib qolmabsizlar deydiganlarichi. Yotib qolmabsanlar-de. Ilyos, sen meni kuzatib yuribsanmi? Kim bu kastim shim? Rahbarim. Turmush o'rtog'iman. Sevdi. Gaplari rostmi? Ha. Yo'q, tushuntirib beraman, shoh. Yana bitta qoida. Qoidalaringni-chi? Pul kerakmi? O'yin tugaguncha meni begim deysan. Bu kelishuvimizda yo'q edi. Bo'lmasam o'yin ham tugaydi. Oyingni o'yla, Sevdi. Ilyos, iltimos. Begimda. Begim deysan. Begim. Endi bo'shsan. Belki çok incitmişim sevdiğim insanları. Belki çok Yig'lama Sevdi. Sen kuchli qizsan. Ha, bilaman oyi, lekin juda ham charchadim. O'g'il bola bo'lib tug'ilsam bo'lar ekan. Yo'q, qiz bola bo'lish juda ham qiyin ekan, oyi. Unaqa dema. Sen qiz bola bo'lsang ham erkaklardek matonating bor. Axir men matonatli bo'lishni xohlamasam-chi? Hamma qizlarning adasi, akasi, sevgan insoni suyanchig'i bo'ladi. Lekin meni suyanadigan kimim bor? Hech ham. Yaratgan doim sen bilan qizim, to'g'ri. U doim men bilan. Endi hech qachon yig'lamayman. Keyin men buni ham achchiqdan olsam bo'larkan. Kichkinaligimda seni kelin qilaman degandingiz. Voy, Ilyosni qaysarligini bilasan-u. Uylanaman deganni o'zi katta gap. Ilyos, Sevda bilan qanaqa qilib tanishganini bilasizmi? Ilyos, hoziroq bularni hammasini to'xtatmasak, oxiri yomon bo'ladi. Kechga qaysi restoranga boramiz? Men turk restoraniga borgim kelyapti. Zo'r. Mansiz ham ishlar yaxshi-yu. Ilyos, u yerda sen bilan juda ko'p xotiralarimiz bor. Qanaqa xotiralar? Yasmin, biz bolaligimizdan shunchaki do'st bo'lganmiz. Bor xonamdan chiqib ketgan. Nima? Hozirgina yig'lamayman deb yana yig'lab o'tiribman. Shu bolani deb yig'layapsanmi, Sevda? Sen uni soxta sevgilisisan, haqiqiysi emas. Alo. Allo Shoh, vaqting bormi? Ha, tinchlikmi? Nega yig'layapsiz? Yana Shohmi? Endi bildim nega telefoningni ko'tarmaganingni. Ilyos, hozir emas. Shoh, ketdik. Investitsiya bo'yicha hujjat. Xayrli tong. Xayrli. Kechagi tuning ham xayrli bo'lgan shekilli. Hammani ham o'zingga o'xshatma. Shu kalamushga o'xshab paydo bo'lib qolishingga maza qilaman de. Og'zingga qarab gapir. Shu kalamushga o'xshab paydo bo'lib qolishingga maza qilaman de. Ilyos meni sevib qolganiga xafa bo'lyapsanmi? Mandek qizni sevmasa, a yana kimni sevardi? Man tabiat mo'jizasi bo'lsam, san esa shu tabiatni xatosisan. Bahrom, Ha? yo'qotinglar mana Amma ofisdan. yosh bola bo'lsam, menga nima deysiz? Hozir meni xo'jayinga olib bormasdan Ber bu meni. yoqqa. Hop, hop. Bor. Yes. Hamma menga xo'jayin. Senga chidayotganim asosiy sababini bilasanmi? Pulmi? O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi. Unda yozilishi bo'yicha odam odamga tan jarohati yetkazishi mumkin emas. Shunaqa hammalaring jonimga tegdilaring. Kayfiyating chog'-ku. Mana bu rasmni ko'rganingdan keyin yanayam quvonasan. Balki spektaklni tugatadigan vaqt kelgandir. Gapirib bo'ldingmi? Ko'zingni och, Ilyos. Ijozating bilan. O'lsam o'laman, lekin hech qachon birga bo'lishlaringga yo'l qo'ymayman. Sevdi, yana qoidalarni buzyapsan. Shu qoidalaring bilan Mahmutimga emas, Mahmutimga kelding. O'sha Yasmining bilan baxtli yashasang bo'lmaydimi? Tayyor haqiqiy xotin. Soxtasini boshingga urasanmi? Yasmin Shoh bilan tushgan rasmini ko'rib qopti. Agar hozir ajralsak, u hammasi o'yin bo'lganini bilib qoladi. Sevdi, soxta bo'lsa ham sevgimiz hurmati. Yana 2 kun ichida, iltimos. Tushunarli. Ana endi malikalardek hayoting tugadi, Sevdi.